Ishoninglar, bu dunyoda Allohga yaqin bo'lishchalik baxt topmadik. Alloh bilan so'zlashishchalik eng zo'r suhbatdoshni topmadik. Munojat deydi bu dars otini. Chiqing, o'tiring. Yo Rabbiy deng. O'zing bilasan, meni falon gunohlarim bor. Yoshim falon narsaga yetib kelib qopti. Endi men nafsimni meni shaytonga berib yuborasanmi? Meni yaxshi ko'rmaysanmi sen deng. Men seni yaxshi ko'raman-ku deng. Ketar chog'imni unga berib yuborib, o'zing jamolini ko'rsatging kelmayaptimi menga dengmi? Gaplashib ko'ringlar bir marta. Ishoninglar, boshqa suhbatdosh xohlamay qolasiz. Xuddi shunda Madina-i Munavvarada janobimizdan to'rlarda o'tirib suhbatlashgan bo'lsanglar, buni mazasini umringizning oxirigacha unuta olmaysizlar. Har qanday bitta odamga dardingizni aytsangizchi og'ir oladi bir kun kelib. To'g'risi. Bir kun kelib yoqmay qolasiz. So'raversangizchi qarz. Bir kun kelibchi sekin yuzingizgacha eshigini yopib qo'yadi. Lekin Robbimizdan so'ramasangiz yomon ko'radi. Nimaga biz Robbimizdan so'rashimiz kerak? Mana temir kosamizdan ko'tarib, yo Rabbiy deyurishimiz kerak. Nimaga desa, Robbimga muhtojligimizni bildirib turishimiz kerak biz. Sensiz men hech kim emasman. Hozir mana shu tilimdagi bitta hujayrani yoki bitta nervimni qilib qo'ysa, bo'ldi gapira olmay qolaman. O'rnimdan ham tura olmay qolaman. Menda hech narsa yo'q, hamma narsa senda deyishim bo'ladi.